Assalomu alaykum barchaga. Bizdan tuman hududlarida 60 dan oshgan tezlik uchun radar o'rnatilishi qonuniymi, noqonuniymi degan masalaga qonuniy javob berishimizni so'rashmoqda. Demak, shu haqda to'xtaladigan bo'lsak, Vazirlar Mahkamasining 2022-yilda qabul qilingan 172-sonli qarori bor va ushbu qaror bilan yo'l harakati qoidalari tasdiqlangan. Unga ko'ra, harakat tezligi shahar hududlarida 60, tuman hududlarida esa 70 qilib ko'rsatilgan. Alohida yo'l belgilari bilan tartibga solinadigan, masalan, maktab, bog'cha hududlarida o'sha yo'l belgilarida ko'rsatilgan tezlikda harakatlanish lozim bo'ladi. Endi savolga qaytadigan bo'lsak, demak, tuman hududlarida 60 dan oshgan tezlik uchun radar o'rnatilishi qonuniy yoki yo'q? Bu savolga qonuniy deb ham, noqonuniy deb ham javob berish mumkin. Sababi yuqorida yo'l harakati qoidalarida tuman markazlarida harakat tezligi 60 qilib ko'rsatilgan. Boshqa hududlarda demak 70. Tumanning boshqa hududlarida 70. Demak, bunda xulosa bo'ladiki, o'rnatilgan radar, tuman hududiga o'rnatilgan radar tuman markazida bo'lsa, demak u qonuniy, markazdan tashqari hududda bo'ladigan bo'lsa va 60 dan oshgan tezlikka qo'yilgan bo'lsa, u noqonuniy hisoblanadi.